Yana bir press-tur haqida. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi fuqaro muhofazasi institutiga press-tur tashkil qilindi. Mamlakatimiz aholisini turli favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilishni o'rgatishga ixtisoslashtirilgan maskanlardagi shart-sharoitlar, mavjud imkoniyatlar haqida ma'lumot berildi. Unda ishtirok etgan muxbirimiz Shahribonu Hojiyeva ham 5.5 ballik zilzila yuz berganda qanday harakat qilish bo'yicha o'z bilimlarini oshirdi. Press-tur davomida institutda tahsil oluvchilar uchun zamonaviy o'quv xonalari tashkil qilinganligi aytilib, har birining faoliyati xususida atroflicha ma'lumotlar taqdim qilindi. Ahamiyatlisi yaqindagina muassasada har bitta favqulodda holatlarga ixtisoslashtirilgan o'quv amaliyot xonalari o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, unda ushbu yo'nalishda darslar chuqurlashtirilgan holda o'tiladi. Qo'limdagi ushbu qurilma virtual ko'zoynak bo'lib, bu innovatsion texnologiyalarning so'nggi namunasidir. Ko'zoynak favqulodda hodisalar sodir bo'lganda foydalanuvchiga rangli tasvirlar ko'rsatish hamda ovozli signal berish orqali to'g'ri ko'rsatmalar berib borish vazifasini o'taydi. Shuningdek, bu yerda 3D trenajyor, relaksatsiya xonasi, zilzilalar tarixi muzeyi va zilzilani simulyatsiya qilish qurilmasi press-tur ishtirokchilarining e'tiboridan chetda qolmadi. Ushbu hudud zilzilani simulyatsiya qilish majmuasi bo'lib, bu yerda zilzila sodir bo'lganda qanday harakatlanish qoidalari o'rgatilar ekan. Hozir tasavvur qiling, bu yerda 5.5 ballga teng zilzila sodir bo'lmoqda. Men bunday vaziyatda eng avvalo chiroqni o'chirishim hamda xavfsiz hududni, xavfsiz joyni topib turib olishim kerak bo'ladi. Shuningdek, muassasada tahsil oluvchilarning bilimlarini sinovdan o'tkazib borish maqsadida test xonasi ham tashkil etilganligi ma'lum qilindi. Innovatsion texnologiyalar asosida jihozlangan ushbu o'quv xonasidagi qulay shart-sharoitlar bilan ommaviy axborot vositalari xodimlari yaqindan tanishtirildi. Shahribonu Hojiyeva, Ismoil Rahmatov, Yoshlar.